Assalomu alaykum do'stlar, siz English Club kanaldasiz. Tasavvur qiling, siz inglizchada nimadir yozyapsiz va birdan to'xtab qoldingiz. Chunki qaysidir so'zni yozilishi esingizga kelmayapti. Siz o'sha so'zni bilasiz, lekin qanday yozilishi, to'g'ri yozilishi esingizga kelmayapti. Yoki qayerdadir so'z eshitdingiz, kimdir sizga so'z aytdi. Ana shuni lug'atdan tekshirmoqchisiz yoki o'sha so'zni yozib olmoqchisiz, lekin yozilishi, qanday yozilishini aniq bilmaysiz. Ishonchim komilki, bunda holatlarga barcha til o'rganuvchilari duch kelishadi. Ya'ni qachonki ular til o'rganishayotgan paytda bunaqa holatlarga juda ham ko'p duch kelishadi. Misol uchun, ekraningizga e'tibor bering. Ekraningizda ikkita inglizcha so'zni uch xil ko'rinishda yozilganini ko'rib turibsiz. Birinchi so'z acquaintance va ikkinchisi acknowledge. Bir qarashda so'zlarning qaysi biri to'g'ri ekanini ajratish qiyin. Albatta, agar siz so'zni aniq yozilishini 100% bilmasangiz. Bunaqa holatlarga ko'p duch kelamiz. Mana shuni hisobga olgan holatda men bugun qanday qilib inglizcha so'zlarni eshitganda to'g'ri yozib olish mavzusi borasida ozgina gapirib, bir qancha yo'llarni sizlarga aytib bermoqchiman, qo'limdan kelgancha. Xo'p, bu mavzuda video ishlashimga sabab kanal kuzatuvchilaridan birlari taklif berishdi mana shu mavzuni va o'ylab qarasam, menimcha bu mavzu ko'pchilikka foydali bo'ladi. Chunki hamma, demak, til o'rganuvchilar, ingliz tili o'rganuvchilari bu qiyinchilikka deyarli har doim duch kelishadi. Xo'p. Darsni boshlashdan oldin bitta yangilik aytib o'tmoqchiman. Mana shu YouTube English Club kanalini, Telegram kanalini ochdim. Agar qiziqsangiz, albatta Telegram kanaliga qo'shiling. U yerda har xil ingliz tili o'rganuvchilar uchun har xil materiallar, testlar, har xil kunlik so'zlar yoki qanaqadir sizga yordam beradigan inglizcha materiallar va shuningdek mana shu kanalda yangi video chiqishi bilan u yerda ham e'lon berib, har xil materiallar yuklab boraman. Agar qiziqsangiz, albatta qo'shiling. Kanal yangi, yaqinda ochilgan. Telegramingizda English Club 2019 deb qidirib ko'rishingiz mumkin. Qidirib ko'rib qo'shilsangiz ham bo'ladi yoki men kommentda Telegram kanalining linkini yozib, ya'ni silkasini yozib qoldiraman. O'sha yerdan bosib ko'rsangiz ham bo'ladi. Men bu video darsligida, mana shu so'zni eshitganda yoki umuman inglizcha so'zlarni yozish, to'g'ri yozib olish uchun yordam beradigan 7 ta yo'l haqida gapirib o'tmoqchiman. Agar siz mana shu yo'l, mana shularni amalda qo'lla olsangiz, ishonchim komilki, siz so'zlarni to'g'ri yozilishi, inglizcha so'zlarni to'g'ri yozishingiz anchagina oshadi, agar doimiy buni praktis qilib, ya'ni mashq qilib yursangiz. Siz oldinga nisbatan anchagina so'zlarni to'g'ri yoza olasiz. Birinchisi, bu juda ham muhim. Birinchiga qo'yganimga ham sabab bu birinchi qiladigan narsangiz bo'lishi kerak. Ya'ni learn spelling rules. Spelling rules o'zbek tilida tushunsam imlo qoidalari bo'ladi. Birinchi navbatda siz o'sha imlo qoidalarini o'rganib olishingiz kerak. Keyingi jarayonda bu sizga juda ham yordam beradi. Misol uchun mana bitta o'sha spelling, ya'ni imlo qoidalaridan misol keltiraman. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Body, plenty, happy so'zlari ko'ryapsiz. Oxiri y bilan tugagan. Har bitta 3 ta so'z ham y bilan tugagan va bu yerda so'zlarni y deb o'qilmayapti, balki i o'qilyapti. Bu yerda y i ga o'zgarib ketyapti. Body, plenty, happy e'tibor bersangiz. Mana shu imlo qoidalariga misol bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash. Imlo qoidalari uchun xohlasangiz kitoblar bor. O'zbek kitob do'konlarida bilmadim, men o'zbekcha qanaqadir kitoblar nomini bilmayman, lekin qidirib ko'rsangiz albatta topasiz, bunga ishonchim komil. Yoki internetdan, agar ingliz tilida anchagina ingliz tilini yaxshigina tushuna olaman desangiz, ya'ni inglizcha o'sha qoidalarni o'qib tushuna olaman desangiz,
internetda ham spelling books deb qidirib ko'rsangiz, ko'p kitoblar topa olasiz. Xo'p, yana bitta sizning vaqtingiz oz bo'lishi mumkin, ishlashingiz mumkin yoki kitob o'qishga qanaqadir vaqtingiz, imkoniyatingiz bo'lmasligi mumkin. Bu holatda video darsida, inglizcha video darsida ko'rishingiz mumkin. Mana shu spelling rule bo'yicha, ya'ni imlo qoidalari bo'yicha har xil videolar bor. Albatta ingliz tilida materiallar juda ham ko'p, lekin o'zbek tilida tushuntirilgan videolar unchalik ko'p emas, bilaman. Xo'p. Men bitta misol berishim mumkin o'zimni videoyimdan. Bundan oldingi videoyim, ya'ni inglizcha so'zlarni to'g'ri talaffuz qilish nomli videoyim bor. Mana shu videoni ham qiziqsangiz ko'rishingiz mumkin. U yerda ham ozmos sizga yordam berishi mumkin bo'lgan qoidalar haqida tushuntirib o'tganman. Menimcha bu foydali bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi. Bu ham juda ham muhim. Read every day. Har kuni o'qing. Har kuni o'qing. O'qish juda ham mana shu imlo qoidalariga, ya'ni so'zlarni o'sha to'g'ri yoza olishingizga juda ham katta yordam beradi. Xo'p, chunki siz o'qigan paytingizda kitob o'qiysiz yoki qanaqadir inglizcha artiklni o'qigan paytingizda so'zlarni qayta-qayta ko'rasiz. Siz so'zlar bilan, yangi so'zlar bilan yangi so'zlarga ko'zingiz moslashib boradi va biladigan so'zlaringizni qayta-qayta ko'rasiz. Ko'z xotirangiz o'sha so'zni qanaqa yozilishini, demak, qayta-qayta ko'rish natijasida yaxshi eslab qoladi. Shuning uchun imkon qadar ko'p o'qing. Iloji boricha ovoz chiqarib o'qing. Ovoz chiqarib o'qishingiz nafaqat bu imlo qoidasiga, balki ingliz tilida gapirishingizga ham, yaxshi talaffuz qilishingizga ham yordam beradi. Albatta, so'zlarning talaffuzini lug'atdan tekshirib o'qishingiz kerak. So'z to'g'ri qancha to'g'ri o'qisangiz, shuncha yaxshi. Xo'p, demak, to'g'ri yozilgan narsalarni o'qing. Ya'ni o'sha to'g'ri imlo qoidalari bilan yozilgan artikllar, kitoblarni o'qing. Internetda yozishish bu imlo qoidalarini oshirishga yordam bermaydi. Bu narsani eslatib o'tmoqchiman. Ba'zilar internetda, misol uchun, ingliz tilini biladiganlar bilan suhbatlashsam, ingliz tilini o'rganaman deb o'ylaydi. O'rganasiz, ingliz tilini qanchadir miqdorda ingliz tilingizni rivojlanishga yordam beradi. Lekin bu narsa, xo'p, ingliz tilida yozishish sizni imlo qoidalarini, ya'ni so'zlarni to'g'ri yozishingizni oshirib qo'ymaydi. Chunki internetda yozishganda har xil so'zlar juda ham qisqartmalar juda ko'p. Misol uchun, mana sariq ichida qizil yozuv ko'ryapsiz. Texting your friends may be fun, but isn't going to help your spelling. Mana shu, demak, internetda odatda shunaqa qisqartirib yoziladi. Inglizlar o'zi ham ko'p qisqartirib yozadi va ingliz tilini o'rganib borsangiz, siz ham bu holatlarga ko'p duch kelasiz. Balki allaqachon o'zi mana shunaqa qisqartmalardan foydalanishni boshlagandirsiz. Demak, to'g'ri imlo qoidalari bilan yozilgan narsalarni o'qish ham juda ham muhim. Imkon qadar o'sha har kuni o'qing. Hech bo'lmasa bir kunda 10 minut, 20 minut hech bo'lmaganda o'qib turing. 3-uchinchisi. Keep a spelling notebook. Ya'ni mana shu imlo qoidalari uchun qanaqadir bitta daftar tutib oling. Daftar tutib oling. Bu juda ham sizga foyda beradi. U qandoq tutasiz u daftarni? Misol uchun, men sizga misol beryapman. O'sha odatda noto'g'ri yozadigan so'zlaringizni ro'yxatini qilib yuring. Misol uchun, bitta so'z chiqdi. Siz uni o'rgandingiz, lekin har safar o'sha so'zni yozmoqchi bo'lganingizda qayerdadir adashasiz. O'sha so'zni to'g'ri yoza olmaysiz. Demak, odatda tez adashadigan so'zlaringizni o'sha bitta alohida daftar tutib olingda, kichkina daftar bo'ladimi, kattami, o'zingiz xohishingiz, shunga yozib yuring so'zlarni. O'sha bitta so'z noto'g'ri yozdingiz, bir necha marta noto'g'ri yozdingiz, o'sha so'zni, demak, to'g'risini yozib, o'sha imlo spelling notebookga kiritib qo'ying. Vaqtingiz bo'lganda, bo'sh vaqtingizda qarab tursangiz bo'ladi. Yoki qanaqadir telefon
uchun prilojeniyalar bor. Mobile applications deydi inglizchaga. Xo'p, o'sha prilojeniyadan foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni internetda juda ham ko'p mana shu har xil bir nimalarni yozib, eslatmalar yozib qo'yish uchun chiqarilgan har xil prilojeniyalar bor. Android uchun ham, iPhone uchun ham shulardan foydalansangiz ham bo'ladi. Demak, siz qanaqadir kichkina daftar ko'tarib yurishdan saqlaydi bu narsa. Qulay bo'lishi mumkin. Xo'p, 4-chisi. Divide difficult words into small chunks. Bu nima degani? Ya'ni qiyin so'zlarni kichkina qismlarga bo'lib oling. Bu juda ham yordam beradi bu narsa ham. Ba'zi bir uzun so'zda bo'ladi, u so'zni qayta-qayta o'qiysiz, lekin uni yozilishini eslab qolish qiyin bo'ladi, vaqt oladi. Mana shunda so'zni kichik qismlarga bo'lib eslab qolishingiz mumkin. Misol uchun, mana bitta misol beraman. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Embarrassed. Buni kichik qismlarga bo'lganda embarrassed. Aloqta so'z bo'lyapti bu. Shunga o'xshash qilib yoki o'zingiz qanaqadir bir ijodkorona yo'l bilan kulgili so'zga aylantirib olasizmi? Shundoq qilib qiyin, ya'ni uzun so'zlarni, qiyin so'zlarni kichik qismlarga ajratib eslab qolishingiz mumkin. Bu sizga miyangiz shunaqa demak, kichik-kichik qilib miya uchun ham bu oson bo'ladi eslab qolishga. Xo'p, 5-chisi. Play word games. Ya'ni so'z o'yinlari o'ynang. Bu juda ham foydali so'z o'yinlar o'ynash. Ko'pchilik qiladi, ko'p til o'rganuvchilari har xil so'z o'yinlar o'ynashadi. Misol uchun, siz do'stlaringizdan, ya'ni birga o'sha til o'rganadigan, aytaylik, qanaqadir birga til o'rganayotgan sheriklaringiz bor yoki do'stingiz bor. Shular bilan spelling competition qilishingiz mumkin. Ya'ni o'sha imlo qoid so'zlarni to'g'ri yozish. Kim ko'p misol uchun to'g'ri so'zlarni yozish. So'zlarni o'sha to'g'ri aniq qilib yozish. Qilib qanaqadir bir ijodkorona yo'l bilan o'zingiz mana shu so'z o'yinlari yaratib o'ynashingiz mumkin. Yoki agar o'zingiz xohlasangiz, internetda online spelling quizzes deydi. Internetda shunaqa qilib qidirib ko'rishingiz mumkin, online spelling quizzes, ya'ni o'sha imlo qoidalari uchun har xil internetda onlayn o'yinlar bor. Google da qidirib ko'rsangiz, har xil onlayn o'yinlar chiqadi. Yoki prilojeniyalar bor, ya'ni o'yinlar bor. Mana bitta ikkita men internetdan qidirib ko'rdim. Shulardan men o'zim ma'qul deb bilganlarimni nomini aytaman sizlarga. Crossword Android uchun ham, iPhone uchun ham bor ekan bu. Word search bu ham shu Android, iPhone uchun bor. Yoki Wordscapes, yoki Word cookies. Demak, mana shu to'rttasini men qiziqarli deb o'yladim. Siz xohlaganingizni, demak, qidirib, bundan boshqa ham so'z o'yinlar bor, qidirib ko'rib o'zingiz qiziq deb topganingizni, demak, o'ynashingiz mumkin. Bular ham anchagina yordam beradi. Xo'p, 6-chisi. Bu 6-chi yo'l, bu men buni nafaqat men til o'rganishda, balki boshqa narsalarni, boshqa ma'lumotlarni eslab qolish uchun ham haligacha ishlataman. Ya'ni use sticky notes. Menimcha buni bilsangiz kerak, ko'pchilik biladi. Ya'ni o'sha kichik qog'ozchalar bo'ladi, bir nimalar yozib devorga yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi. Inglizchada sticky notes deydi, yoki postcards deydi, yoki post-it deydi. Har xil nomi bor, lekin o'zbek tilida bilmadim qanaqa bo'ladi. O'zbek tilida buni tarjima qilsa sticky notes bo'lsa, yopishqoq eslatmalar bo'ladi tarjimasi. Xullas, mana shu daftar, ruchka shunaqa sotadigan joylarda bo'ladi. Bu narsa olib ishlatishingiz mumkin. O'sha qiynalgan so'zlaringizni yoki har safar so'z yodlaganingizda shunga yozib ko'zingiz ko'p tushadigan joyga, xalatingizning ustiga, oynaga yoki devorga, stolingiz yoniga, atrofga har joylarga o'sha ko'zingiz ko'p tushadigan joyga yopishtirib qo'ysangiz, demak, bu ham sizga o'sha so'zni, demak, yozilishini eslab qolishingizga anchagina yordam beradi.
Va oxirgisi, bu judayam muhim, eng muhimi deb bilaman. Ya'ni siz har kuni yozishingiz kerak. Imkon qadar yozing. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Yozing va yana yozing. Demak, bundan yaxshiroq maslahat bera olmayman men. Mana shu yozish eng yaxshi so'zlarni, demak, shu imlo qoidalarini yaxshi o'rganishingizga yordam beradigan narsa. Xo'p. Manimcha bu video darslik uchun shu yetarli. Demak, sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar kanalga qo'shilmagan bo'lsangiz, kanalga qo'shiling. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha, xayr.